har qanday ibodatda harom bo'lgan amalni unutib yoki bilmay yoki xatoan xato qilib inson qilib qo'ysa ibodatni botil qilmaydi dedik. Bu qoida dedik. Tushunarlimi? Bir ibodatni bajarish asnosida o'sha ibodatda harom bo'lgan amalni unutib qilib qo'ysa, bilmay qilib qo'ysangiz, shuni masalan haromligini bilmasdan qilib qo'ysangiz yoki qasddan emas, xatoan qilib qo'ydingiz. Xato qilib shuni qilib qo'ysangiz. Mana bu ibodatni nima qilmaydi dedik, botil qilmaydi. Va ammal ma'mur, ammo buyurilgan ishga kelsak, qarang, siz hozir qilma degan ishni qilib qo'yapsiz. Ibodatni bajaryapsiz. Shu ibodatda harom bo'lgan amalni qilmanglar degan amalni qilib qo'ydingiz esdan chiqarib. Mana bular kechiriladi, deyapti. Lekin buyurilgan narsani esdan chiqarib qilmay qo'ysangiz, qilish kerak bo'lgan narsani esdan chiqarib qilmay qo'ysangiz, bu uzr bo'lmaydi. Albatta, uni nima qilish kerak? Qaytib qilish kerak bo'ladi. Shuning uchun mana bu qoida qachon foyda beradi? Harom ishlarni qilib qo'ygan odamga. Qilma degan narsani esdan chiqarib qilib qo'ysangiz, xuddi qilmagandek bo'lasiz. Lekin qilinglar degan ishni esdan chiqarib qilmay qo'ysangiz, qilgandek hisoblanmaysiz, uni qaytib qilishingiz kerak. Shuning uchun shayx aytayaptiki, "Fa ammal al-ma'mur fa innahu la yasqutu bin-nisyani wa la ghayrihi." Buyurilgan ibodatlar na esdan chiqarib, na boshqa sabab bilan soqit bo'lmaydi. Va farqun baynahuma, demak, buyurilish bilan buyurilgan amallar bilan qaytarilgan amallarning orasida farq bor. Fa innal ma'mura la yakhruju min al-uhdati illa bi fi'lihi. Buyurilgan ishni inson nima qilmaydi? La yakhruju min al-uhda degani uni zimmasidan mana shu buyurilgan ish soqit bo'lmaydi, illo qachon shu buyurilgan ishni qilsagina. Fa man taraka as-salata nasiyan lam tasqut anhu. Shuning kimki bir namozni esdan chiqarib o'qimay qo'ysa, soqit bo'lmaydi. Masalan, bir kishi peshinni o'qidim deb o'yladi. Asr vaqti kirib qoldi. Asr vaqti kirganda esiga kelib qoldi. Ha, bo'ldi, vaqt chiqib ketdi, men esdan chiqarib qo'ydim. Esdan chiqarish uzr, o'qimay qo'yaman demaysiz. Uni qaytadan o'qiysiz. Yoki bir kishi tahoratim bor ekan degan gumonda peshin o'qidi. Keyin asr vaqti kirgan paytda esiga kelib qoldi tahoratsiz o'qiganligi. Peshinni tahoratsiz o'qiganligi. Bu nima qiladi? Qaytadan tahorat olib, qaytadan peshinni o'qiydi. Uzr bo'lmaydi deymiz. Nimaga? Chunki tahorat buyurilgan amal. Tahorat buyurilgan amal. Tushunarlimi? Va kazalika tarku shay'in min arkaniha. Xuddi shunday namozning rukunlaridan birortasi esdan chiqsa. Masalan, namozni o'zi esdan chiqsa, qaytib o'qiysiz, uzr bo'lmaydi dedik. Namozni ichidagi bitta rukun, farz bo'lgan amal esdan chiqsa. Masalan, 2 rakatlik namozni 1-chi rakatda faqat 1 marta sajda qildingiz. 2 marta, har bir rakatda 2 marta sajda qilish bu farz. Siz 1 marta qildingiz. Keyin bu esingizga kelsa, albatta nima qilishingiz kerak? Qaytib namozni o'qiysiz, agar namozdan keyin esingizga kelsa. Shuning uchun farzlarni tark qilgan odamga hatto nima ham o'rniga o'tmaydi. Sajdai sahv qilib ham namozingizni to'ldirib qo'ya olmaysiz. Sajdai sahv vojib bo'lgan amallarni o'rniga o'tishi mumkin, lekin farz bo'lgan amallarga o'tmaydi. Va kazalika g'ayruha min al-ibadat va lihada qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Shuning uchun Alloh taolo Allohdan qo'ldan kelgancha taqvo qilinglar degan. Fa la yu'zaru al-insanu illa idza fa'ala ma umira bihi ala qadri al-istita'a wallahu a'lam. Insonga uzr bo'lmaydi illa idza fa'ala ma umira bihi ala qadri al-istita'a. Qo'ldan kelgancha nima qilsa, buyurilgan narsani bajarsagina keyin uzr bo'ladi. Ya'ni toqatdan tashqarisi uzr bo'ladi, bo'lmasa uzr yo'q. Ya'ni hozir uzr nimada? Buyurilgan narsani o'z vaqtida qila olmadi, lekin esga tushgandan keyin qaytib qilib qo'yish kerak. Qaytib qilish kerak. Baribir nima? Allohdan qo'ldan kelgancha taqvo qilinglar dedi. Bu qo'lida bor hozir. Buni qaytarib qo'yish, demak, nima qiladi? Buni qaytib o'qiydi. Asl buyurilgan ishni qaytib qilish kerak, deyapti. Demak, xulosa, hozir hadisda esdan chiqarib, ro'zada harom bo'lgan narsani yeb ichish harom edi. Ro'zador odam shu harom bo'lgan amalni bilmay qilib qo'ydi. Bu harom ish edi. Harom ishni bilmay qo'yish bilan ro'zasiga futur yetkazmaydi, ibodati durust bo'laveradi, deyapti. Ammo nima narsada? Buyurilgan narsalarda bilmay qilib qo'ysangiz, bu uzr bo'lmaydi. Qaytib qilishingiz kerak. Shuning uchun masalan, hozir najosatdan chetlanish namozda farzmi? Farz, namozning shartlaridan biri. Namozning shartlaridan biri najosatdan chetlanish. Xo'p, bir kishi ustida najosat borligini bilmasdan namoz o'qib qo'yib, namoz o'qib bo'lgandan keyin bilib qolsa najosat tekkanligini, namozini qaytib o'qiydimi, o'qimaydimi? Kiyimini almashtirib
Sabab? Chunki bu mahdurdan nima qilyapti? Qaytib o'qimasligini sababi, qarang, vaholanki namozning sharti bu. Xo'p, namoz sharti topilmagan holatda o'qildi-ku desa, to'g'ri, namozning sharti, lekin bundan chetlanishga buyurganmiz. Namoz, ya'ni namozdan najosatdan chetlanishga, najosat bilan namoz o'qish harom edi, bundan chetlanishimiz kerak edi. Shunda esdan chiqarib o'qib qo'ysa namoz namoz. Lekin tahoratsiz namoz o'qisa, bu ham namozning sharti. Qarang, tahorat olish ham namozning sharti. Najosatdan chetlanish ham namozning sharti. Tahorat olganingizda tahoratli ekanligingizni esdan chiqarib o'qib qo'ysangiz, keyin esingizga tushsa qaytib o'qiysiz dedik. Chunki tahorat buyurilgan amal. Uni esdan chiqarish bilan soqit bo'lmaydi. Ammo najosatni borligi esingizdan chiqib namozni o'qib qo'ysangiz, namozingiz namozga o'tadi. Chunki bu chetlanish kerak bo'lgan narsa edi. Esingizdan chiqarib shuni shu bilan o'qib qo'ydingiz, namozingiz namozga o'tdi deymiz.